Assalomu alaykum qadrli bizni kuzatuvchi aziz muxlislarimiz. Hozir men Ohangaron tumani Nurobod shahriga keldim. Shaharchada. Bu yerga kelib, to'g'risiga o'zim ketgim ham kelmay qoldi hozir. Mana bugun shu Nurobodda ajoyib bir konsert bo'lyapti. Nurobodda yangi yil konserti. Hozir o'zingizlar ham ko'r guvoh bo'lasizlar. Hozir men ularni sizlarga ko'rsataman. Assalomu alaykum Nurobod. Rahmat. Shunaqa kayfiyat hech qachon tark etmasin. 2023 yil barchamizga muborak bo'lsin kelyapkan. Qo'shiqlarimiz davom etadi. Barchamizga ilohim shu kirib kelayotgan 2023 yil hamma uchun omadli, baxtli, eng esda qolarli yil bo'lib qolsin. Don't let